Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Erkin Salihov. Demak azizlar, Nevroz O'zbek kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizga obuna bo'linglar, videolarimizni yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kanalimizdagi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosinglar va kanalimiz videolariga kommentariyalar qoldiringlar. Demak, bugungi gaplashadigan mavzuyimiz bu vahima hujumidan qadamma-qadam chiqib ketish. 7 ta etap haqida tushuncha beraman bugun. Kimni vahima hujumi qiynayotgan bo'lsa, kim videolarni ko'rib hamma narsani tushungan bo'lsa ham, baribir vahima hujumi bo'lgan vaqtda o'zini boshqara ololmay qolayotgan vaqtlarda imminda mana shu 7 ta etapni amalga oshirsa, nevrotik buzilish holatida ro'y beradigan vahima hujumini tezda bartaraf eta oladi. Demak, azizlar, ketdik. Birinchi etap bu biz tushunishimiz kerak. Vahima hujumi bu prosta qo'rquv. Bu hech qanaqa pristop emas, bu hech qanaqa kasallik emas. Biz o'zimizga o'zimiz aniq tushuncha berishimiz kerak. Man med ko'rikdan o'tdim, manda hech qanday muammo yo'q. Hozir manda bo'ladigan holat bu prosta qo'rquv. Qo'rquv. Mana hammamiz misol uchun samolyotga chiqqan vaqtimiz, parvoz qilishdan oldin hammamizda qo'rquv bo'ladi. Hammamizda yurak tez uradi, hammamizga yomon fikrlar keladi. Samolyot portlab ketsa-chi, samolyot tushib ketsa-chi deb. Lekin bu degani samolyot portlab ketadi, tushib ketadi degani emas. Bu prosta qo'rquv. Ikkinchi navbatda biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu. Qo'rquv bo'lgan vaqtda kurashish va qo'rquvni to'xtatishga harakat qilishni bas qilishimiz kerak. Chunki biz qancha qo'rquv bo'lgan vaqtda qo'rqsak, shu bilan kurashsak, qo'rquv bilan qo'rquvni to'xtatishga harakat qilsak yoki ketib qolishga harakat qilsak, qochib ketishga harakat qilsak yoki qandaydir yo'llar bilan suv ichib, o'zimizni o'zimiz chalg'itib, dori ichishga harakat qilsak, qo'rquv shuncha kuchayib boradi. Ikkinchi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu qo'rquvni kamaytirishga, qo'rquvni bartaraf etishga, qo'rquvni to'xtatishga harakat qilmaslik kerak, kurashmaslik kerak. Qo'rquv kelib qoldimi, mana misol uchun kimdir parkda bo'ladi, kimdir ko'chada bo'ladi, kimdir to'yda bo'ladi, kimdir masjidda bo'ladi, kimdir rulda ketayotgan bo'ladi, kimdir uydan uzoqroqda bo'ladi, kimdir adenna xonada yopiq eshiklar bilan bo'ladi, yopiq prostranstvada bo'ladi, kimdir samolyotda, kimdir metroda, kimdir poyezdda. Bu narsani cheki yo'q. Agar sizga vahima hujumi keldimi, bo'ldi, kurashmang va qo'rqmang. Qo'rquvni to'xtatishga harakat qilmang. O'zini yo'liga qo'yib bering. Uchinchi navbatda bilishimiz kerak bo'lgan narsa bu o'z organizmimizga ishonishimiz kerak. Chunki biz med ko'rikdan o'tganmiz. Bizda bir seriozni kasallik yo'q yoki bizda o'sha o'tkir qanaqadir kasalliklar yo'q. Biz agar qari inson bo'lib 2-3 marta infarkt o'tkazib yoki bir qanaqadir seriozni kasalligimiz bo'lsa-da, bizda bo'ladigan mana shu vahima hujumidan qo'rqsak, hozir menga bu nagruzka bo'ladi yoki biror narsa bo'ladi deb. Bu hech qanday kasallik emas, bu prosta qo'rquv. O'z organizmimizga ishonishimiz kerak. Biz med ko'rikda bo'lganmiz, polnostyu med obследование o'tganmiz. Shuning uchun uchinchi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan narsa o'z organizmimizga juda ham qattiq ishonishimiz kerak. Chunki biz sog'lom insonlarmiz. 4-chi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan narsa qo'rquv kelganda biz kulib, hazil qilishni o'rganishimiz kerak. O'z ustimizdan kulishni o'rganishimiz kerak. Qo'rquv kelib qoldimi, ketishim kerak, nima qilsam, dori ichishim kerak emas. Biz kulishimiz kerak, hazillashishimiz kerak o'zimiz ustimizdan. Yana boshlandi, yana mana shu odatlaring keldi sani. Qani boshlaqani? Qanday boshlaygansa, ha, bugun boshlab nimadan boshlab qo'rqamiz deb o'z ustimizdan hazil qilib, o'z ustimizdan kulishni o'rganamiz. Qayerda bo'lishlaringdan qat'iy nazar, sartaroshxonada bo'lasizlarmi yoki do'stlar davrasida bo'lasizlarmi yoki qanaqadir majlislarda bo'lasizlarmi, qayerda bo'lishlaringdan qat'iy nazar qo'rquv, panikaga kirib ketib, hozir menga biror narsa bo'lib qoladi, kasallik bo'lib qoladi, hozir men o'lib qolaman degan fikrlardan qochib, prosta kulishni o'rganishimiz kerak. Kulib, ha, bilaman, hozir bu holat menda ro'y beryapti, bilaman, yoqimsiz, diskomfortni bo'ladi, lekin men nima qilishni bilaman. Chunki men 7 ta etapli videoni ko'rganman. Mana shu 7 ta etapni amalga oshiraman hammasini va qo'rquv tezda meni tark etadi. Bo'ldi. Qayerda bo'lishlaringdan qat'iy nazar, kulinglar, o'zlaringni ustilaringdan kulishga o'rganinglar. Qo'rquv kelib qolgan vaqtda o'zlaringni organizmlaringga kirib ketmanglarda, prosta o'zlaringdan ustilaringdan o'zlaring kulishni, hazillashishni o'rganinglar. Так, 5-chi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan ish bu qo'rquvni to'xtatishga harakat qilmasdan navarot, qo'rquvni kuchaytirishga harakat qilamiz. Qo'rquv kelib qoldimi, qo'rquvni ustidan hazil qilamiz. Chotda bugun qanaqadir slabi bo'lyapti, davay kuchaytiramiz qo'rquvni. Davay bundan ham battar men o'zimni yomon his qilay. Chotda kecha yomon his qilgandim, bugun ozroq slabi bo'lyapti, ozroq kuchsiz bo'lyapti.
deb qo'rquvni kuchaytirishga harakat qilamiz. Agar mana shunday qo'rquvni kuchaytirishga harakat qilib, nimaga unaqa buguncha qo'rquv ja unaqa kuchli emas, davay yana kuchaytiraylik qo'rquvni. Davay men qo'rqib qolayotganim, qochib ketayotganim, skoriyaga telefon qilayotganim deb qo'rquvni ustidan kula boshlasanglar, ko'rasizlar, juda tezda qo'rquv sizlarni tark etadi. 6-chi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu qo'rquvni yengib bo'lgach, bo'ldi, endi qo'rquv qaytarilmaydi. Men qo'rquvni yengib o'tdim. Nima bo'lsa ham qaytarilmasin deb. Keyin yana qandaydir vaqt o'tgandan keyin qo'rquv qaytarilgan vaqtda, yo'q, bu 7 ta etap ish bermadi, bo'ldi, men yana shu qo'rquv ko'chasiga kirib qoldim demasdan, qo'rquv hali sizlarni ancha vaqtgacha bezovta qiladi. Har safar bezovta qilgan vaqtda o'zlaringizni qo'lga olib, mana shu 7 ta etapni amalga oshirsanglar, sizlar albatta bu qo'rquvni yengib o'tasizlar. 6-chi etapga to'xtalamiz. Qo'rquvni yengib o'tgach, bo'ldi, qo'rquv boshqa qaytarilmaydi, men yengib o'tdim bir marta, bo'ldi, qo'rquv kelmaydi deb o'ylamanglar. Qo'rquv keladi, chunki bu odat. Odat sizlarni ancha vaqtgacha bezovta qilib turadi. Har safar o'zlaringizni qo'lga olib, mana shu 7 ta etapni amalga oshirsanglar, sizlar albatta bu qo'rquvni yengib o'tasizlar. Eng oxirgisi 7-chi etapimiz. Qo'rquv bo'lgan joylardan hech qachon chekinmanglar. Bilaman, uzoq yillar davomida har xil joylarda qo'rquv his qilgansizlar. Uyda, to'yda, mehmonda, metroda, poyezdda, samolyotda, masjidda, qanaqadir magazinlarda, ko'chada, parklarda, har xil joylarda qo'rquv his qilgansizlar. Imenda mana shu joylarni bizning miyamiz biz uchun opasni deb o'ziga o'zlashtirib oladi. Biz o'zimiz ham shu joylar opasnligiga ishonamiz. Shu joylarga borsak, biz o'zimizni yomon his qilishimizga qattiq ishonamiz va shu joylardan chekina boshlaymiz. Bu eng katta xatoliklardan biri hisoblanadi. Bugundan boshlab sizlarda vahima hujumi ro'y bergan joylardan chekinmasdan, navbarot vahima hujumi bo'lgan joylarga ko'proq borishga harakat qilamiz. Borgandan keyin qo'rquv eski odatlarga ko'ra qochdik, ketdik, hozir boshlanadi deb har xil sizlarga yomon obrazli variantlar beraveradi. Bu variantlarni tinch qo'ygan holatda men hech qayerga ketmayman, men mana shu yerda skameykadami yoki poyezddan qayerda bo'lsa, mana shu qo'rquv bo'ladigan joyda men o'tiramanda 7 ta etapni boshidan oxirgacha amalga oshiraman. Toki mana shu qo'rquv mandan ketmaguncha men hech qayerga qimirlamayman deb o'zlaringizga va'da berib, mana shu qo'rquv bo'lgan joylarda, emin qo'rquvni his qilib bo'lgandan keyin mana shu 7 ta etapni amalga oshirsalaring, men o'ylayman sizlarni qo'rquv tezda tark etadi. Albatta, mana shu 7 ta etapni o'zlaringizga odat qilib olib, ozginagina qo'rquv ro'y berdimi, o'tirib mana shu 7 ta etapni birma-ketan amalga oshirsalar, bir oy deya qolay, bir oyda sizlar umuman qo'rquv bilan boshqa duch kelmaysizlar. Bir oy har kun qo'rquv bo'lganda mana shu 7 ta etapni qochmasdan, dori ichmasdan, suv ichmasdan, telefon kovlamasdan mana shu 7 ta etapni birma-ketan amalga oshirsanglar, albatta qo'rquv sizlardan chekinadi. E'tibor uchun rahmat. Salihov Erkin bo'ldi sizlar bilan.